biz yaxshi musulmon bo'la olmadik, yaxshi ummat bo'la olmadik, Allohga yaxshi banda bo'la olmadik. Duo qiling Allohga, Alloh bizlarni kechirsin deb. Siz bizlarni kechiringdir deb. Mayli, nasib aylasa so'rayman. Tushlarimga agar kirsalar so'rayman. Inshaalloh so'rayman. Menga soqollarini olib keberdi. Unga ham 2 yil bo'lib qoldi. Bittasi keldi-da, u odam ko'rmayman, faqat ovozini, qo'lini ko'raman. Yuziga qaraganimda yuzi ko'rinmaydi, lekin ovozi yoqimli ovoz edi. U odam O'zbekistonda emish bizlar. Atrofimiz tog'. Tog'i o'rtasida turibmiz, pastda. Atrofimiz tog' o'rab olgan. Keyin menga soqollarini olib keberdi-da, ko'pda endi o'tdi soqollari. Keyin men aytarmishman, O'zbekistonga kelmaganlar-ku, qanaqa qilib bitta paydo bo'lgan u soqollari. Siz meni gapimga ishoning. Bu payg'ambarimizning soqolini olib keldim sizga. Siz meni gapimga ishoning. Idish boshqacha men ko'rmaganman bu hayotda. Idishi. Keyin qo'liga qarasam, qo'linda yer ko'rinadi. Yuqorib ketib ketdi. O'zi tushu aytib bo'lmas ekan shu. Bildiram, chiroyli chiqirdim. Unda shu namoz o'qirdim. Faqat boshimda ro'mol yo'q edi. Sal uyaldim keyin Allohdan.